Assalomu alaykum kanalimiz obunachilar. Mana men sizlarga bugun iTicket.uz degan bitta programma bor. Shuni tanishtirib o'taman. Buni Play Marketdan yuklab olishingiz mumkin. iTicket.uz deb yozsangiz, bu yerda O'zbekistondagi barcha kiradigan nimalarga, teatrlar yoki sahna ko'rinishlariga yoki futbollarga onlayn chipta sotib olsak bo'ladi bu yerda. Mana Jahongir Otajonov mana 150 ming so'mdan boshlanar ekan. Mana millionda konsertiga bilet sotilar ekan. Mana 1-apreldan deyapti. Shu ustiga bosib, mana bemalol shu millionda konsertiga shu yerdan chiptani sotib olsangiz bo'ladi mana. Balkonlar 40 ming so'mdan, aytamonlar narxi oshib boraveradi. Shohjahon Jo'rayev, mana Yulduz Turdiyeva, ko'rdingizmi? Shuni Ozoda Musaydova, Elmurod Haqnazarevniki mana. Shu narsalarni sotib, olib, ko'rib, borib kirib ko'rsa bo'ladi. Jonli ko'rsa bo'ladi shularni. Futbolda bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston bilan masalan uchun qayerdadir deydigan bo'lsangiz, hokkeylarda nimalari ham bor mana bu yerda. Hokkeylarni ham ko'rsa bo'ladi. Toshkent va kinoteatrlar mana. Turkiston bolalar kinoteatrida. Shunday qilib shu yerga kirib, hop o'zingizni yoqtirgan narsalaringizni ko'rib, masalan uchun qancha olishsa o'rgataman mana. Bundan kirib, mana profilni to'ldirasiz birinchi o'rinda. Mana profilga kirsangiz, o'sha shaxsiy ma'lumotlaringizni kirib to'ldirib, hamma yo'g'ini cheki-peki qilganingizdan keyin, keyin sizga nima qilish kerak, imkoniyat ochiladi. Sotib olishga. Karta raqamini ham biriktirasiz. Xayr maktabim degan mana hozir konsert bo'lyapti ekan bu yerda yaqinda. Shu million jamoasinikini ko'rib, mana 44 ming so'mdan boshlanyapti. Yaqinda ham 40 ming so'm edi, bu oshib ketdi narxi. 44 ming bo'lib qolibdi. Xo'p, chiptadan sotib oling deb bossangiz, mana bu yerda birinchi konserti seshanba kuni, ikkinchi konserti chorshanba kuni bo'lar ekan. Birinchi konsertiga bosib, 1-aprel 19:00 soatdan 9:30 gacha, ya'ni 2,5 soat bo'lar ekan. 6 yoshdan oshgan bolalar kirish mumkin ekan. Mana balkonda 40 mingdan deyapti, 94 ta o'rin bor ekan. Keyin partner degani parter degani, pastda tomosha qilish joyi 80 mingdan 500 minggacha bo'lgan joylar bor ekan. Shularni ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Shu yerni ko'rib, o'zingizga kerakli tanlaysiz. Misol uchun parterni bosaman, mana parterni bossam ochiladi hozir mana. Mana 80 ming so'mlik, 100 ming so'mlik tepadan tanlayverasiz xohlagan pulingizni. 300 ming, 150 ketaveradi, 400, 450, 500 minggacha bor. Mana ko'rib turib, eng mana pastrog'idan olsak ham bo'laveradi mana. Mana bu qizarib turgan, qizarib emas, mana bunaqa rang bor mana. Qizg'ish ham emas, qora ham emas, oq ham emas, mana 19-raqam turibdi. Shuni ustiga shunday bossangiz, mana standartning 500 ming so'm deyapti. Qator 6, o'rindiq 19, 500 ming so'm ekan shu. Shuni ustiga belgilab qo'shni bosib sotib olaverasiz shu narsani. Katta raqamni biriktirasiz, to'lov qilsangiz. Endi bu oldiroq edi. Orqa tomonrog'ida ko'rsangiz, mana ustiga 47 ni bossak, bu 200 ming so'm ekan mana. Bu yerda ham bemalol ko'rsa bo'ladi mana. Qanaqa ko'rinishligicha ko'rsatib qo'yadi mana. Agar bu ham qimmatli qilsa, 63 ni bossangiz, bu pastrog'ida bo'ladi. Hozir ko'rsatadi buni ham rasmini. Rasmi nimaga chiqmayapti? Mana shunday qilib turib shu sotib olsangiz bo'laveradi-da. Futbolga ham nima narsaga bo'lsa ham bilet sotib olsangiz bo'laveradi shu yerdan. Tushundingizmi? Bu millionda konsertiga edi bu. Agar video ma'qul kelgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib
qo'yishingizni so'raymiz do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalariga katta rahmat. Bizni kuzatib boringlar har doim. Yordam kerak bo'lsa kommentariyada yozsangiz, qo'ldan kelgancha yordam beramiz.